Do'stlar, mushoqdan xayr bo'lsin. 4-oyning 5-si olabdi. Yana maningda hozir bir yo'l mashina tayyor oldi hozir. Bir tal mashina besib etsak, qani majontayni besib etsak hozir mangdi, ha. Yana deydigan davomliq. Andiki ras balla, mavi besilayotgan mashinalar, sedilib bo'lgan mashina menyapti juma. Nechinglar yana uqqanmabsizlar, oldingi kuni bosgan mashinangiz keldimi, kelib ko'rib boqsak deb. Pul tushib, pulni urib bo'lgan mashina menyotgan mashinalar mavi. Hem kunda 10 tal o'shkalar bizim yozon tushadi. 2 kunda biz 20 tal, 25 tal bizim besatimiz, ya bir 40 tal degandek. Anda olgandan keyin mal sedilib bo'lgan mashina menyapti. Masalan, Quchoq, Qashqa, Oqsu, Turpan, Qumul, G'o'lja degandek Qo'tan hamma Shinjongning har qaysi yerlariga sedilayotgan, menyotgan mashinalar. Asos jihatdan hamda bizda 80% shu bidik bolalar, asos 20% haydamanlar. Ham qolgan hamda ichkida ba'zan bir mashinani pulini elib olib, mashinamiz yo'q, pulim yo'q, setamay qolib olgan ekan, hamda qadam ishonch qilib qilolmay, nima qilgan bilan ham qolgan bir ish qatim muomala qilib boqqan odamlar endi yo'q biladi meni. Men bu ayliq bir kimning pulini chang selib, ya bir ko'p pulini elib oladigan, ya bir kishini haqqi yaxshi qiladigan ish emas. Anaqa qilgan ishim bir qatim yo'q. Anda olgan ekan meni bilganlar biladi, bilmaganlar sal qo'rqinch, ishonch qilolmayotganlar. Har vaqt xotirjam seta olsanglar bo'ldi. Men o'zim Qashqar yo'pig'idan, Qashqadimi bor, Urumchi yo'pig'idan bor, Urumchidan bor, Ko'rla Oqsu tarafdan bor. Har qanday yerga berib mashinamiz yaramaydi degandek chiqmay qolib qolsa, pulingiz to'liq qaytadi. Anandan keyin biz setayotgan mashinaniki suduqanmagan, kesib olmagan, o't ketmagan, vaqa bo'lmagan, andan keyin jiq mangmagan. O'zining ichida bir tal tanlab turib, men ko'rsatinglar. Masalan, misol bir 10-20 tal mashina bo'lsa, mashining ichidan tanlab turib, ya birisi yaraydi, ya yaramaydi. Ashunda o'zining ichidan tanlab turib, yaxshisini. Anandan keyin sizlarga tavsiya qilmayman. Chunki sizlar mashina ko'rmay turib, mening ketimga asosan elayotgandan keyin men shunga shu xaridorlarim menga ishini pul aytayotgan yerda men cho'qib o'zim yarab idab ketganda ajab bir mashina ekan, bir urib qolib qolib elvog'idek, o'zimiz elvog'idek mashina ekan degandek tanlab turib, endi yaxshilik tavsiya qilman. Andan keyin esa kunda 10 tal, 15 tal bizim sotqin bo'ldi. Ha, bo'lmasa ko'rmadi ya qilmadi deb egizpas bizim sep qo'ygan bilan esa hadiga chivin qo'yadigan chiqdi. Anda olgandan keyin xotirjam bo'lsangiz bo'ldi, mashina sifat jihatdan pulim kamay qoladimi yo pulim qo'yib ketadimi, bir qadam ansiramasangiz bo'ldi. Qolgan amaliyotdan gapni hammadan qildi, lekin amaliyotdan ko'rsangiz bo'ldi. Buncha do'yim chiqaralım, chiqardim, chiqarolmay qolib qolsam, chamraklarimni veshimni bog'liq ko'rdi. Ko'rib turayotgansizlar, uni egizpas ishini bir qatim qilmaymiz. Miksvajni, po'qvajni bir qatim qilmaymiz. Shu har qanday yerga borsak, ya bir yerda bir nachar gapimiz, ya bir yerga chiqib qolgan yer yo'q. Ya bo'lmasa to'rt soatni ko'rsangiz bo'ldi, anaqa maysa qoldi ko'rgansa, ba'zan birini qarasak, u yer bu yerda chamrakli rasmlar laylab yurgan, amanda qo'ymicha, anda manda deb. Faqat yaxshi emas. Sizning pulingni oldikmi, pulingga tushdik, sizlar rozi bo'lsak, cho'qim bir narsa sanmasak bo'lmaydi. Andan keyin uzoqqa manglaymiz, pulisi muvofiq, ishonchlik mashinalama deydigan bo'lsa, yaxshi yurganni bir tal deb yan doim qaytib olsangiz bo'ldi. Davomli yana bunda paket ishonchli mashinalar ham chiqaraman. Unda qolsa yaqinda qo'llayotgan hammaga ko'p rahmat. Mavi menda mashina sotib olgan do'stlar, telefon har vaqt ochiq turg'ay, degan mashinani mang salomat bo'lib qolsa, qolgan telefonda. Unda qolsa yana keyingi mashina o'rishayotgan do'stlar qolib qolsa, har vaqt doim diqqat qilsangiz bo'ldi. Yangilik sarxil pulisi muvofiq pokiz mashina davom chiqarib turaman. Yaqinda qo'llayotgan hammaga ko'p rahmat.